ko'rib turibsizlar, o'zim bu yil hozir xudo xolasa yaxshi shunaqa niyatda harakat qilib mehnat qilyapmiz. Haliga sovuq bo'lmagan yillar bo'ldi. 14-yilgacha uzumlarni to'ralar tomonga tarab chiroyli qilib hosil olardik. 14-yilda qattiq sovuq bo'lganligining orqasidan bu usul o'zini qoplamaydigan bo'lib qoldi. Sababi bu yotkizilmagan qishda ko'milmasa, uzumni qishda sovuq olib ketib, mana 2 yilda, 3 yilda oralab shunaqa sovuqlar ko'mish qiyin bo'yapti. Shuning uchun biz hozirgi kunda yangi usul, eski usulimizda bu shuni qo'llayapmiz yana. Qo'llashimizda sababi sovuqdan ehtiyot qilish, keyin hosilni ko'p olish. Chunki yangilanayotgan uzumlar doim ko'p hosil beradi, ham samarali sifatli meva yetishtiradi, beradi. 2014-yilda qattiq sovuq bo'lgandan keyin uzumlarda usulini parvarishlash usulini yangiladik. Qanday qilib? Oldin shu uzumlarda tokni to'ldirish uchun, ko'p hosil olish uchun, ochiq joyda qolgizmaslik uchun hamma yoqqa ikki tomonga tarab, to'ralar tomonga ham tarardik. Lekin uni qishda ko'mib bo'lmasdi. Misol uchun mana hozir mana 14-yilda sovuqdan kelgan mana 2 yillik mana 15-16-yildagi uzumlar tagi boqiyot bitta uyadan 4tadan ko'chat qilib tokka chiqardik. Sababi shu bitta uyadan 4ta bo'lganda bu yotishga qulay. Yo'g'on tana yo'g'on bo'lib haliga qishga ko'mishga noqulay bo'lmaydi. Shuning uchun shu 4tadan chiqardik, 3ta 4ta birta misol 2.5 metr bitta ko'chatni o'rniga 3ta 4ta. Shuning orqasidan bu yerga yotib pastdan boylanadi, qishda ko'mib, qishdan saqlaymiz sovuqdan. Endi oldingi usulimizda mana bu yerda bitta mana katta tokimiz bor, eski usuldan bitta qolgan. Bu o'ng tomonga ham taralib, chap tomonga ham to'ralar tomonga taralardi. Mana buni yotkisiz keyingi tepadagi bu yoqqa taralgan shoqqa tikka bo'lib, u xashak bilan ko'mib yerga yotkizib bo'lmasdi, yo sinib ketardi, hokazo bo'lib. Bu usul o'zini oqlamadi. Chunki oldingi yillarda sovuq yo'q bo'lib, shunga o'rganib qoldik. Endi bu usul o'zini qoplamay qoldi. Oqlamay qoldi. Shuning uchun hozir mana bir tomonli qilib tarab, bitta uyadan 4ta ko'chat chiqarib, shu chiroyli qilib mana uzumni hosilni ola boshladik. Bu bir tomonga tarashib taraganimizning sababi yana bittasi uzumda yana bittadan yangilab turamiz doimiy ravishda. Ha undan keyin bu yangi uzumlar haligi eski uzumlarga qaraganda serhosil hamda baquvvat ham chiroyli uzum yetishtirib beradi bizga. Chunki yosh uzum albatta keksa uzumga qaraganda baquvvat, chiroyli hosilni yaxshi beradi qisqasi. Hali bozorgir bo'ladi.